Yo, barchaga salom bolalar, sizlar bilan men Hamza Muray va bugun biz Amirchi bilan birga yangi o'yindamiz bolalar. Короче, o'yinimiz juda ham qiziqarli. Men sizlarga o'yinni ko'rsatmasdan videoga like bosgan va obuna bo'linglar bolalar. O'yinni ko'rsanglar juda ham hayron qolasizlar. Men sizlarga o'yinni ko'rsataman. Undan oldin bolalar, har doimgidek videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, chunki men har bitta videoda 5 ta eng omadli obunachimni друзья ga qo'shaman bolalar. Sizlar ham meni друзья mga qo'shilib, men bilan birgalikda videoda qo'shilmoqchi bo'lib, o'ynamoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib kanalimizga hammasiga obuna bo'lib, kommentariyaga like bosdim va obuna bo'ldim deb никlar yozib qoldiringlar. Yo'q bolalar, hozir men рандомный eng omadli 5 ta obunachimni tanlab olib, o'shalarga друзья tashlayman bolalar. Короче, videodan tanlab olishni boshlayman. Shartlarni hozir tushuntirib o'taman. Videoga like bosasizlar, hamma kanallarga obuna bo'lasizlar va kommentariyaga никlar yozib qoldirasizlar. Obuna bo'ldim va like bosdim deb turib. De, obuna bo'ldim, like bosdim, Xirozbek. Xo'rozbek ekan, Xo'rozbek. Друзья qo'shamiz bolalar, mana Xo'rozbek друзья m qo'shildi, birinchi omadli obunachimiz bolalar. Assalomu alaykum, men obuna bo'ldim, like bosdim, Sherali Shodiyev. Sherali Shodiyevni ham друзья qo'shamiz hozir bolalar. Sherali Shodiyevni ham друзья qo'shamiz. Yaxshi. Keyin obuna like bosdim, Olloyorbek, 3-omadli obunachimiz Olloyorbek. Olloyorbekdan друзья qo'shamiz. Olloyorbek Y ekanniki, Olloyorbek Y qani bu yerda Olloyorbek Y? Olloyorbek Y. Juda chiqmadi bu yerda Olloyorbek. Mana shu shekilli 3-omadli obunachimizni ko'rsak, obuna bo'ldim, like bosdim. Dish. Dish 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 ekanliklari друзья qo'shamiz bolalar. Yaxshi. Muhammad Qodir друзья qo'shdik. Oxirgi obunachimiz obuna bo'ldim, like bosdim. Ahmadxon Aura. Ahmadxon Aurani ham друзья qo'shamiz bolalar. Ahmadxon Aurani ham друзья tashladik mana bolalar. 5-omadli obunachimiz bolalar. Sizlar hammani друзья qo'shmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lib, shartlarni bajarib, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Короче, bolalar, ko'rayotgan bo'lsanglar, o'yinimiz mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Hech qanaqa o'yin yo'q bu yerda bolalar, ko'ryapsizlar, bu yerda hamma joy yopiq, ko'ryapsizlar. O'zi o'yin nimadan iborat, brendlarni qayerda olamiz desanglar bolalar, man sizlarga hozir tushuntiraman. Bu o'yinni o'ynab ko'rganlar ham bo'lishi mumkin уже obunachilar ichida va tekinga bizga 500 dollar pul beribdi. Bu yerdan tekinga kapuchino berar ekan, bularga gruppaga qo'shilish kerak. Nimagadir gruppaga qo'shilish tugmasi chiqmayapti, mayli, bizga kerak emas hozir. Amirchi olmoqchi bo'lib ko'rchi. Короче, bolalar, bu Dream for Brands degan o'yin. Dream for Brands degan biz tush ko'ramiz va tushimizda eng zo'r brendlarni orzu qilishimiz kerak va o'shalarni olib kelishimiz kerak. Demak, menda hozir 36 dollar bitta brend olib kelib qo'ygan. Mana shu bu Minecraftdagi ana yostiq ekan. Yostiq deb nima edi? Karavot ekan Minecraftdagi. Kim obunachi kirib olibdi? O'zbekistonlar Legend, Uzbu Fantika, yana kimlardir kirib olgan, короче, mana yozamiz, mana uxlaymiz, qaranglar, uxlaymiz. Mana tush ko'rishni boshladim. Men orzu qilyapman bola. Biz mana nubga keldik. Nubdamiz hozir. Bizning speedimiz 19 bo'lgani uchun faqat nubdan narsa ola olamiz. 33 dollarlik bir euro chiqdi. Oppa, mana shuni olamiz. Amichi keldi. Ana yerda ko'rgan bo'lsanglar, mana eng zo'r personajlar bor bolalar. Bizda uzoqqa borganimiz sari eng zo'r personajlar, brendlar chiqish boshlayveradi. Mana bu yerda 33 dollarni qo'yamiz. Yaxshi, bizda 36 dollar, 33 dollarlik brendlar bor. Buni kuchaytirsak, bizga undan ham ko'proq pul beradi. Shuning uchun bir 100 dollarga qilib qo'yishimiz kerak. Buni 100 dollar bo'lsa, нормальный soqqa berib turadi sekundiga. O, yaxshi, bro. Voy, hali 100 dollar bo'lmadi-ku. Mana endi 100 dollar bo'ldi. Yaxshi. Endi biza reverse'ga qarasak, reverse'ga nima kerak? Reverse only resets money. Ha, faqatgina pul kerak ekan, boshqa narsa kerak emas. Bizga reverse'ga, ha? Ha, 50 ga pul kerak, faqat boshqa hech nima kerak emas. Nimasi qimmat? Тупой qimmat emas-ku. Lucky Block Pet O. Ketimizdagi Lucky Blocklarni kuchaytirsak bo'lar ekan. Buni kuchaytirsak bizga omad kulib boqar ekan bo'ldi. Omadimiz kelar ekan, omad. Biza bu nima bu? Ye, nima bu? Ye, 5 minutdan yonotsa bo'lar ekan. Lili aralash 4 dollarlik. Yo'q, bizga bu kerak emas. Sotib yuboramiz. Nima bu? Nima bu? Kimdan olding? Qaytarib ber tez. Ey, Lucky Blockdan chiqdi. E, Ko'z qo'yibdi. ye, Kunda omad keladi va. Omad keladi. Sani bitta omading kelmasin ekan. San nima qilding? Aytib yuradi endi bolalar. Har kuni aytib tushigacha kirib chiqadi endi tushgani. Buni qanday sotaman men, eng qizig'i? Ye. Ha, endi bo'ldi. Bila, manga berib tur, pul yig'ib olay. Ay, bila, bo'pti, mayli, necha biz o'z kuchimiz bilan kuchayamiz bolalar. Mana yerga o'tish uchun qancha tezlik kerak ekan yozmaganmi? Afsuski yozmagan bolalar, necha mayli 6 dollar bu yerda нормальный biletlar chiqmagan. Voy, bilaning nechka u? 400 kamidi? Mayli bola, короче, biz hozir qaytamiz zonaga. Voy, mana qani. Qo'latda ana qoch. Bo'ldi, olib keldim. Nima? Yo'q, ko'tingga tiqir ukam. Menga shu o'zi 212 ni berib tursang, ozgincha pul yig'ib olsam berardim. Yo'q, ana shuni berib tur, pul yig'ib olib beraman qaytarib. Bo'ladi. Серьёз beraman qaytarib. Menga berib tur. Bo'l, ozgincha pul yig'ib olay. Men alayım şimdi. Ber. Nima ekan o'zi? Nimaga? Qani ko'rchi yana bitta. Ha, ko'r. Amidu? Mana o'sha yerda ber unda. To'xta, birini topib kelaman, o'sha yerda berasan. To'xtab tur. To'xtab tur, arimas. To'xtab qo'yaman ekan. Billa 27 millioni bormi? Billa. Ushgan yer oldi. O'sha yig'ib berdi mana shu. Ag'a, endi bunday narsani beradi. Karga karga. To'xtab tur. Yov bor ekan. Billa tezlik kuchaytiradi. 200 ka pul bor. Keyin bitta kuchaytiramiz. Mana hozir reverse qilaylikchi bolalar, reverse. Comeback qilib yuborsam, ha bolalar, mana shu turishiga comeback qilib yuborsam. Comeback qila olmaymanmi? Nima deb o'ylaysizlar bolalar, comeback qilamanmi yo'qmi? Mana kar kuchaytirib beraymi? Hozir bolalar, mana shu turamiz. Da, endi ketdi. Speedni normal tezlashtirib, qani orzu qilishni boshlaymiz biz. Hamishdagi bir minutdagi kabi. Normal bir minut chiqsin. To'xtab tur, hozir olib kelaychi. Mana tez bu 32, bu 55 kerak ekan bunga. Maniki qancha edi tezligim? Bitta ko'rib bo'lmas ekan. Ha, shu 70 qanchadir ham edi. Ha, chetingizda ko'rinar ekan. Qani menda ko'rinmagan. 76. Ne? Ha, 76 ekan. Mighty Dolphin 7. Ha, 80 qancha edi? Ha, bunisi u. Qani bu yoqgacha mana shuni kuchaytirib ber. Qanisan? Ben geldim bak. Geldim ben. Ol, Kalk yerim ikkalasini ham kuchaytirib ber. 101 milyon bor. Yo'q, e. Sizni yo'q qolaman-ku hozir. Ta ketdi yana bolalar. Normalroq berib olib kelsak, amicha kuchaytirib beradimi? Давай kuchaytir. Bo'pti, kuchaytir. Ha, kuchaytir deyapman-ku. Bitta olib qochish 95 tezligi ekan, 33. Ey, to'xta, ularni kuchaytirma. Uni kuchaytirma. Boshqa narsa beraman senga. Iye, бля, tutib oldi mani. 95 ekan tezligi. Бля, 95 ekan tezligi. Tayyor bo'ldi. Nargischi? O, yaxshi, 7 ga yana bitta bor. Zo'r bolalar. Da, demak. Biz nima olamiz? Tezlikni kuchaytiramiz yana. 95 qilishimiz kerak. 500 ga pulimiz bor. Qani? Bu 6 kan bo'ldi, 6 kan yetadi. Vo, yaxshi. 77-level qolibdi, bir o'tdi bu. Kattaligini qaranglar. Давай, короче, ochib ko'ramiz. Oddiy nima ehtimolliklari bilan. Amichik, mana бля, sanga 0.3 ligi tushgan, бля. Nima бля, 0.3 ligi tushgan senga. Voy, бля, 7 dollar. Ya o çıktı. Nechi? Gördünüz mü oğlum? Kuchaytirib beraymi? Ha, shuni kuchaytirib ber menga. Samoz narsa chiqdi. Kuchaytirib ber shuni menga. 46 million kuchaytiraman. Mana kuchaytir shuni. Yana pullar olamiz bolalar, soqqalarni. Demak, 2,5 million. Keyingi reverse 5 million ekan. 1,5 million kerak kuchaytirsa bo'lar ekan. Zakaz tayyor. Qani tayyormi? Olib kel, ber. Bu. O, ana 15 galik bir erot yana bolalar. Dahshat. Hozir ancha comeback qilib yuboramiz. Qattiringlar. Comeback bitini qilib yuboramiz hozir bolalar. Demak, Lucky Blockdan unda olamiz. Buni 3 millionligida olaman. O'y, buni qaranglar, kino bittasi yurar ekan ketdimda. Ha, yaxshi, demak, mana ketdi bola. Uzoqdan dahshatdan bir olib kelamiz. Skeletgacha boramiz, bola, skeletgacha. Undan keyin mumiya, keyin fir'avn, keyin mumiya, qo'rqinchli bir multfilmlarga. No, skeletda nima bor ekan ko'ramiz bola, iltimos. Dahshat bir tushsin. 200 dollarlik bu yerda hozir. Normalniroq, yo'q. Mumiyaga 120 kerak bolalar, buni вообще qocha olmaymiz bundan. Bir kalaga chiqdi, buni ololmasak kerak baribir. Dad! Yetib oldi, yetib oldi, yetib oldi, yetib oldi. Qiyin ekan bolalar, yetib oldi. Dang ettiramiz bolalar, yaxshi. Ozgincha summani yig'amiz, pullarni. Kuchaytirishimiz kerak, tez edi. Yana kuchaytirishimiz bizada 2,5 millionga yana 10 ta kuchaytira olamiz. 2,5 million pul kerak, sразу yig'ib yuboray, 2,5 million bolalar. 2 million 400 ming, 2 million 500 ming, mana bo'ldi, 2,5 million yig'dim. Nima? To'xtanglar hozir, men kuchaytirayman ularni. Yig'ib yuboray, ozgincha tezlikni kuchaytirishim kerak. Mumiyaga boramiz bolalar, mumiyaga. Mumiyadan narsa topib keldim. Ha, keringni kuchaytirsa bo'ladi. Ha, kering kuchaytirsa mumkin. Tezligim qancha shunda mani hozir? Tezligim 109 ekan, bolalar. 149. Yex, бля, saniki pizdes-ku. Ketdi endi, bolalar, manimcha qocha olamiz mumiyadan. 115 tezlik kerak edi manimcha, lekin Bay, yo san lekin 150 kerak bo'lsa ham o'zing qocha olasan undan. Easy. Mumiya, oppa, mumiya keldi. 120 tezlik kerak ekan bunga. U oldim. Uy, бля, mana oldi. Nechga? Nechga olding? 1ga? Ye, Nima oldingiz? Bilmadim. 14 ga oldim. 22 oldingiz-ku. 7 milliga. Nima? Aka, mening prezidentim. Aka, qani yozibdimi? Obunachi yozib. Yo'q, yozmagan-ku. Ivan друзья qo'shmagan. Like Obuna bo'lganmikan? Nurbek yozdi chatda. Menga ko'rinmayapti-ku. Obuna bo'lganmisiz deb so'rayapsiz, bolalar. Like bosdingizmi? Like bosdingizmi? Like bosdingizmi? Bolalar, sizlar ham obuna bo'lib videoga like bossanglar, hamma kanallarga obuna bo'lish kerak. Keyin like bosish kerak, bolalar. Obuna bo'lib like bosmagan bo'lsangiz, друзья qo'shmayman. Albatta obuna bo'lib like bosish kerak. Bolalar, sizlarda hech nima ketmaydi. Просто так obuna bo'lib like bosganlaring просто bizga juda ham ko'p odam ko'rishiga videomiz yordam beradi. Bu sizlar bilan hech nima ketmaydi. Shunchaki like bosib kanallarni hammasiga obuna bo'lib qo'ysanglar, yangi videolar chiqqan paytda sizlar bemalol ko'ra olasiz. Lucky Block Pet. Mana shunaqa petni olishimiz kerak. 50 million ekan bundan keyin. Hozir ana chiqadi. Lucky Block ostida bo'ladi. 20 sekund qoldi. Ha, 20 sekund qoldi. Mana olamiz, 3 millionga kuchaytirib, 3 millionga kuchaytiramiz. Kuchaytirib. Nima chiqdi? Yo'q hali. Email. Arqamdagi lucky block. Yo'q, men uni olganman. Ha, endi ochiladi. Oppa, nima chiqar ekan ko'ramiz. Uy, nima 50 millionlikni oldingmi? Ye? Voy, men nechi bu nega amalar bu? Sotamiz buni, bu nega amalar bizga kerak emas. Bola, bitta bir o'tin sotib ko'rmoqchiman. 6 kalik. Chiqma, ular. Necha yilning? 7 dollarlik ichili. Kam zo'r. Öyle. Va pullar yig'amiz. Bola ketdi, yana orzu qilamiz, bola. Oxirgi zonalarga borishimiz kerak. Mumiyadan ham o'tish harakatini qilyapman. 120 speedimiz bor. Bemalol mumiyaga qochishga yetadi. Undan kam bo'lsa ham yetadi o'zi. Mana 120 da, iltimos. Lakin normal narsa tushsin-da ish qilib. Bir ka tushdi. Yo'q, bola, bir ka bo'lmaydi-da. Yo'q, bola, bu kerak emas menga. Miol o'zi 8-level bo'lgan, kuchaytirilgan miol bir ka. Uni yana kuchaytiramiz, дохуя pul kerak bo'ladi. Undan keyin yaxshiroq. Bizga 50 million pul kerak hozir. 50 million pul bo'lsa bizga dang ettirib qo'ysak bo'ladi, bola, чётко ishlarni qilsak bo'ladi. Bitta lucky block olib boramiz. Shungacha dai bitta borib kelaylik yana. Нормальный narsa chiqib qolsa agar, 10 million nima olib kelyapti. Demak, mumiyadan keyin hali tiqilib olibdi. 1 2 3 4 5 6 7 tami, 6 tana bor. Doimda nima chiqargan ko'ramiz. Ha, bolalar, мусор-ku. 18 ga? Yo'q. Bu mani qo'lim yepti. Ha, chiqishim kerak ekan bu yerdan. Ikki yerda qo'lamas ekan. Ha, 7 million, bolalar. Lucky Blockda petini olamiz. Oy, 50 million ekan. Oy! Eng ko'p challenge. Eng ko'p challenge. Eng ko'p 200 ga. Million, puling qancha? 36 million pul. Mana, qarang. Va to'xtab turdi. Tezligimni tushirib olishim kerak. Obunachilar kelib turibdi yonimda. Obunachilar o'ynayapti mana bilan. Tezlikni kuchaytiramiz, bu tekinga pul berar ekan. 30 millionga kuchaytirish keyingisi. Bundan uxlaydi, uxlaymiz. Ketdi, bola, нормальный roq bir olib kelamiz. Qani? Uy, бля, san вообще BMW, BMW. Bola, kommentariy yozib qo'ying, BMW yoki Merc. Nima deb o'ylaysizlar? Bir chiqdi, ko't ekansan. 2 ka chiqyapti manda. 2 kani olamiz. Moyan olamiz. Dang, qoch. Ikkita 2 ka oldim. Necha? 120. Lan, kuchaytirish kerak endi. Dang. Buni bitta bor. 33 million pul bor, bolalar. Ozgincha pulga kuchaytiramiz. 11 millionga kuchaytiramiz. Qolganiga dang ettiramiz. Bo'ldi, endi soqollarni yig'aylik. Bularni kuchaytiraylikchi ozgincha. Qancha berish boshlar ekan bizga? Necha? 10 19 ga beradi atigi, вообще kamda 19 ga, bolalar. Man kuchaytiraylikchi, qancha berar ekan? Bu mutatsiya lekin ko'proq bersa kerak, 25 ga. Bolalar, bular kam lekin вообще. Kuchaytiraverish kerak hali, ko'p kuchaytirish kerak. Mana kuchaytiraverish kerak o'zi. 100 million kerak. 2,5 million? Sani reversingmi? Voy, bilan qancha qo'ygansan reversingni? Dur turing. Hozir bitta нормальный roq bir chiqsa borku, yetib ketaman. Comeback qilib ketaman, comeback. Qachamiz bo'ldi. Нормальный tushmadi, bolalar. Pullar yig'ikchi qancha pul yig'ildi? 6 million ekan, kamida 6 million. Ha, yo'q, bu reversimiz bor-ku, ko'p pul qilib beradi. 52 million pulimiz bor. Demak, 52 millionga buni yana kuchaytirsammikin yoki yo'q, kuchaytirmay turamiz, bolalar. Unga hozir 30 million bo'lsa ham speedni kuchaytirsak bo'lardi. Давай, hozir ko'raylikchi, speedni ko'proq kuchaytirish kerak. Mumiyadan narigisiga, o'zi mumiyadan narigisi qancha ekan? Ham bilishimiz kerak-da. 150 betda nima chiqar ekan? 4ga tushdi bu yerdan, 5 ga manga. Mana bu yerda nima chiqar ekan? Nimaga bu yerda мусор chiqyapti faqat? Bu 27 ga tushganda o'shanaqa tushib qolsa bitta. 100 million pulimiz bor, 100 million. 1,5 milliard bilan. Jinni bo'lib qolaman hozir. Tezligimiz 145 bo'ldi. Yana, ha, sari qancha? Ketdi unda. Undan mumiyadan keyingi zonaga ham o'ta olamiz endi manimcha. Hisoblab ko'rayotgan ag'a. Mayli, ko'rsatadi mana. Mana. Ha, ko'rdim, bo'ldi. 150. 150 ekan. Faraon 150. Nimaga man kelgan payt нормальный bir chiqmaydi? Постоянно shunaqa. Ay, ay, bular kim? Bir sekund ko'r. Yana kara. Qani, nima tushadi oshishi? Mana shu. Mana shu. Ha, o'la. Manga mana shu. Los Bros. Mana bu bunaqa chiqdi. Sottiramiz ularni, bolalar. Sotish kerak tezroq. Dang. Yaxshi bo'ldi, zonaga qaytamiz. Los Bros tushdi, bolalar. 47 millionga tezlik kuchaytiramiz. И keyin qolganiga bir minutlarni soqqan yig'ilsin. Mayli, soqqan yig'sin, 50 millionimiz bor. Day, yana tush ko'ramiz, давай, ketdi. Faraonga o'tamiz. Faraondan keyin 1, 2, 3, 4, 5 ta zona bor hali. Ana oxirgisida nima bor ekan, bolalar? Bitta ko'rib kelamizmi, nima deysizlar? Oxirida nima bor ekan? Oxirida nima bor ekan, bolalar, ko'ramiz. Qani ochilchi? Oxirida qanaqa variantlar chiqar ekan? 3 k. Mana bu yerda ochakchi. Bu yerda nima? 3 k, 3 k 1. Voy bilad. 2 k, 2 k. Bu ham мусор joydan 27 k chiqarib olgani вообще dahshat ekanda. Ablamı olib Yo'q, obim degan, lekin bu yerda нормальный bir tushayotgani yo'qda. Oy, блядь, 7 ga 6 ga tushdi menga. Qochdi. 7 ga 6 ga. Coco Panto Elefanto. Yaxshi. 7 ga 6 ga oldi. Nima? Ikkita Coco Panto Elefanto chiqdi, eng qizig'i. 132 million pulimiz bor. Kanaliga kirib kelaychi, qancha edi narigi? Lucky Block'da. Bu 1 billion ekan. Voy, блядь. Reverse qilingan тупой. Nima лох deb o'ylayapsan mani? Maksimum kuchaytiramiz hozir, bolalar, uni. Oppa, kattaligini qarab 129 ga bo'lib ketdi. Mana buni ham kuchaytiramiz. Ha, 2 milliard. 75 ga beryapti bu. A, bo'ldi, Zaynab, ey, 2 soatdan beri puling maqtiysan. Ber bir minutingga, ko'rsataman senga pulimni. Ber bir minut, keyin ko'rsataman senga pulimni. 100 ga beryapti ani. Yana ozgincha kuchaytiramiz. Zo'r, endi 104 ga. Yaxshi. Молодец, ukam, san zo'r, sandan zo'ri yo'q. Bu birinchilar kommentariyaga "Amir Kut, ey, Amir zo'r" deb yozib qoldiringlar. Narsa Amir Kut deydi. Ha, 264 millionga speed kuchaytirsa bo'lar ekan. Shopga kirib, bitta nima bor? Bitta o'sha narsalar bor. Yana nima ola olamiz bizlar shunda hozir? Bizlarda 50 million pul bor ekan. Mana kuchaytiraylik-da. 100 ga beryapti sekundiga. Yana kuchaytiramiz 320 ga. Yaxshi. Yana Faraonga boramiz. Faraonga. Manga 190. Mana Faraon, bolalar. Нормальный narsa, iltimos. Unda dahshatidan tushib bersang. Voy, bila, 2 k, 2 k, 2 k, 2 k. Bolalar, yana boramiz. Ketdi. Miyavol beribdi senga tekinga. Miyavolda ol. Miyavolda ol, ukam. Day, nima tushar endi, bolam? Faraonga boray, Faraonga. Tez, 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 tez. Mana Faraon. Nima tushar? Iltimos, нормальный narsa. Iltimos, iltimos, iltimos. Yo, мусор. Мусор, мусор, мусор. Day, pulni yig'aychi, qancha pul yig'ildi bizada? Yaxshi, 120 million pulimiz bor. 200 million qilsak, yana tezlik kuchaytirsak bo'ladi. Day, ketdi. Reverse qilsammikin yoki yo'q? Reverse qilish kerak, lekin bu chunki ko'proq pul beradi bizga. Faraonga boraylikchi, нормальный narsa tushsa zo'r bo'ladi. Yo, bitmi? Snowman ekan. Qor odam, qor odamga boryapmiz. 2K tushdi bizaga, 2K. Pandachini, bananini, pachachini. Bu mana 2K o'zi ikkinchi level bo'lsa ham, bu mutatsiyali ekan. Bu kuchi zo'r kuchayishi kerak menimcha. Так. Ana yoki reverse qilaymi 100 millionga. Qolganiga kuchaytiraman, ha, bolalar. 100 millionga. E! Бля, hamma pul yo'qolib ketdi. Voy, бля, hamma pul yo'qolib ketdi. Voy, бля, esimdan chiqib ketibdi, bolalar. Amali san, тупой, sani reversing дохуя-ku, maniki kam hali. 44 ga beryapti. 30, 40 million, 50 million pulim bor. Бля, anani pulni yo'qotyapman-da, 100 million shaka ketib qoldi. 65 ga beryapti bu ham. Да, ketdi yana. Yana bitta farovonga boramiz, nima tushar ekan. 15 ta brainrotni qutqarib qolyapman. Давай. Iltimos, zo'ridan tushib bersa, hamma brainrot olib ketaman. Iye, yana 9 ga tushdi Coco telefonni. Yaxshi, нормальный, buni ham olib ketamiz. Yo'qdan ko'ra bor, bolalar, buni kuchaytirsak, нормальный kuchayadi. Coco telefonni. Tezroq turay, uyqudan turishi ham qiyin problema. Endi bularni kerak emas brainrotdan sotamiz. Bu Amirchik menga bergan brainrotdan sotamiz. Ha? Xiyonat qildim sana brainrotlaringga, xiyonat. Bolalar, bu qanaqa xiyonat? Давай. 148 millionimiz bor. Buni kuchaytiramiz. Oppa, 129 ga beryapti. Monitor turamiz, zo'r. Qani, endi ketdi yana. Yana ketdi. Bitta dahshat brainrot olaman, bolalar. Hozir dahshatidan brainrot tushadi. Keyin Amirchikni comeback qilib yuboraman-da, keyin bo'ldi, qo'yaman. 7K bilan 8K chiqdi. Manga 1K, бля, 1K tushdi. Coco Fanto Elefantomi? Ehehe, manga ham tushdi ikkitasi. Qancha pul yutgan shunda? 130 million. 260 millionmi, shunaqa pul kerak bizga hozir, bola. Shundan keyin tezlik kuchaytira olamiz. Hozirda 151 speed bo'lsa, qoradamga o'tish uchun qancha speed kerak bizga shunda? Qoradamga o'tishimiz uchun 195, бля, 195. Iltimos, dahshatidan tushib ber. Tavalla Virtuoso tushdi. Qo'shamiz. Tavalla Virtuoso olamiz. Mumiya kal, yetolmaysan, kal, kal. Iya, yetolishga sal qoldi. Buni qo'yaylikchi. Yana kuchaytiramiz. To'xtanglar, oldin tezlikni kuchaytiraylik. Hammasiga bir minutlarni kuchaytiramasdan. Tezligimiz kuchaytirish yana 288 million ekan. Вообще dang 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 ettiramiz. Bo'ldi. 288 million kerak o'zi atiga. Yaxshi, 291 million, 300 million bo'lib ketadi. Tezlikni kuchaytirdik, 161 bo'ldi, ana nihoyat. Endi qolgan pulga biza bemalol ana Cavallo Virtuosoni kuchaytirsak bo'ladi. Так, Cavallo Virtuoso maksimum nechinchilar bo'lar ekan, ko'ramiz. 61 k, 61 k. O'rtacha, yomon emas, нормальный, sal-pal yetadi, uncha ko'p ham emas, kam ham emas. Короче, ketdi. Mana bu yerda emas. 9K chiqdimi? 9 ga. Bilan normal narsa chiqmayapti. Mana bu ochib ko'raylikchi. Oxirdan uch chiqadi. Bir musordan, ha, oxirida narsa o'sha betlardan normal narsa chiqmayapti-da, bor-ku. Dang. Dang. Qani, bu yerda nima bor? Bu yerda ham мусор. Bu yerda ham мусор. Bu yerda ham мусор. Bu yerda ham мусор. Normal narsa yo'q, bolalar. Mayli, qo'la, qo'la ukam. Mayli. Hozir pullarni yig'aychi, bolalar. Soqqalarni yig'amiz. Reversimga qancha kerak mani? 500 million kerak. Demak, man 852 bo'lyapti ekan. Sekundiga. Ha, nimaga? Ketdi bolalar, короче. Mana yana bitta boramiz. Shundan bitta navbatchi chiqmasa degan bo'ldi. Tan berdim, to'g'rimni qo'yaveraman bolalar. Voy, бля. Normal narsa chiq, iltimos, comeback qilib ketay. Ko'tmisan, comeback qilib ketay, bolalar, aytinglar bunga. Samuray, samuray deb turiblar, bolalar. Aslida sizlar videoga like bosganiga obuna bo'lmagansizlar-da, shunga nimagadir eshitishmayapti, bolalar. Qani, videoga like bosib obuna bo'lasan, hammasi tusharmikan? 1K. Мусор ko'p, Frigo Camilo. Yo'q, ha, ot like otish kerak aytgancha. Давай, ketdi. Rol. Iltimos, давай. 0,1 foizliga tushmang, iltimos. Yeah. Pir pir patapim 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 pir pir patapim pata pata patapim. Sotar buni, sotish ham bitta problema ekanda, bu yerda bor-ku. Sotmoqchiman, ol. Ha, bo'ldi mana. Bir bir patapim 500 million, 500 ming bu, тупой. Tekinga zangam yovul bu yerda. Sotaramiz buni. Tang. Pullar yig'aychi. 500 million pul bo'ldimi bizada? Max bo'ldi. Hoppa. Nechida ekan? Necha x beryapti senga? Pul necha x pul beryapti? 5x da max bo'ladi. U ikki etaj bo'ldi mana bu. Bolalar, короче, imkoniyat, oxirgi shans bo'ldi. Mana shunda tushsa tushdi, bo'lmasa bo'ldi. Amirchi yuramiz a. 80 Robuxdan yutadi. Amirchi yutgan o'yinlarda 84 Robux bo'larmish, yutqizgan o'yinlarda. Bu emasmish. Nima degani bu bola? Yetib oladi hozir. Oldiz. Kik! Olib keldim 10 levellik. Mister Kuku telefon topib keldim. Ho'kizga chiqma. Puli yo'qlar devonlar bo'lib qolib ketaveradi. Ye, chani kim yetdi? Day bolalar, yana bitta imkoniyat, oxirgi shans bolalar. Balkim comeback qilib ketarmiz, ha bolalar. Nima deb o'ylaysizlar? Balkim comeback qilib ketarmiz. Balkim eng редкий, hech qayerda chiqmagan birov chiqib qolar bizlarga. Давай. Nima? Bolalar, ko'rdinglarmi? Hech qachon taslim bo'lmanglar. Qaysidir kuni baribir maqsadinglarga erishasizlar bolalar. Ko'rdinglarmi? Hech qachon taslim bo'lmanglar. Ko'rdinglar, man nima tushirib oldim. Buni endi kuchaytiramiz bolalar. Maksimum kuchaytiramiz. 1,5 million beryapti. Yomon emas. Ustidan keladi man ko't. Зато uka, bu 1,5 million beryapti menga. Секрет tushdi menga, секрет. Mana shuncha emas, mendan boshqa. Qani, san sekundiga qancha beryapti Sony? Ay bela, bu 7 million, 6 million beribdi ekan buni. Mana 4 million, billa, bitta o'zi. Qarang. Nimani qarang? Yo'q, kuchaytirding san, bildim, ko'rdim. Yangi. Hozir kuchaytirayman, Zaynab. Qani? Ha. Taslim bo'lmasa, давай yana bitta borib kelaman oxirgisi. Balkim yutib qo'yarman, balkim, nima deb o'ylaysizlar? Millionlik chiqib qolsa, bolalar, easy yutib qo'yamiz. Easy. Oxirida hali buni yillab chiqmaydi. Oxirida balkim ana shu chiqib qolsa-chi. Oldiz. Yana chiqdimi? Aytyapman, hech qachon taslim bo'lmanglar, hech qachon taslim bo'lmanglar, bolalar. Chiqdi. Hech qachon taslim bo'lmanglar, bolalar. Hech qachon. O'zi ham mutatsiya yozib kuchaytiradi, bolalar. O'sha chiqdi. Hech qachon taslim bo'lmanglar, bolalar. Hayotda hech qachon. 4 million sekundiga 4 million beryapti. Bo'ldi. Ha, bo'ldi, men yetmagunimcha o'ynayman endi. Ay, kes. Hozir yetib qo'yaman. Amir shu yig'lashni boshladi, bolalar, ko'rdinglarmi, bolalar? Man olmadim-ku, chiqmasligi ham mumkin edi-yu. Yutqizishim ham mumkin edi-yu. Yo, ichingga bilish shunaqa deysanmi? Bolalar, давай, давай. Давай, balki yutib ketarman, bolalar. Давай, ketdi. Yana bitta borib kelaman. Yana bitta. Yana bitta. Endi man balkim tushmas. Man olmadim, kelib qoldi ikki marta. Bular ketma-ket ikki marta olmadim keldi. Nima deb o'ylaysizlar? Balkim tushib qolar yana, bolalar. Экзотик, mana bu yerda экзотик bor. Aytdachi. 718 dollar. Ketdi, mana shu olib ketaman. Экзотик ekan bu. Qanaqa bir экзотик degan mutatsiyasi bor ekan. Mana sotaveramiz, kerak emas, buni qo'yamiz. Qani, kuchaytiraychi hozir. 108 milliard pulim bor. Mana maksimum ishlatib ko'ramiz. Sekundiga qanchadan berar ekan hozir? Экзотик. Voy, почти 1 million beryapti. 110 qanchadir ham million. Yaxshi, нормальный bo'ladi, нормальный. Amichni yutib qo'ysam, bolalar, nima deb o'ylaysizlar? Comeback oxirida dahshat comeback. Voy, billa, bolalar, oxirida yutib qo'yamanmi deyapman shu o'zim. Da, ketdi, ketdi. Давай, mumiyaga boramiz. Mana bu yerda birinchi ochamiz. Qani, bitta mumiyada nima tushar ekan? Bu yerda 7 ga ochdi. Mana bu yerdachi. Faraonda, давай, нормальный dahshat bilan tushib ber. Ay, Misr. Yo'q, bolalar. Mana shu olamiz. Hozir o'ldirib qo'yaylik. Давай, qaytdi. Pullarni yig'ib, sal kuchaytiramiz. Amirchikam hozir kuchaytirib yotdi 100%. 1,5 milliard puli bor ekan. Menda 2 milliardim bor. Yaxshi, давай, дальше kuchaytiramiz. Yaxshi yana. Qani, oy. Tezlik kuchaytirish qancha, bolalar? Tezlik kuchaytirish kerak, tezlikni. Mana tekinga pul berar ekan. 600 million ekan tezlik kuchaytirish, bolalar. 600 million, 600 millionga tezlik kuchaytirsa bo'ladi. 190 nechidan ham qilish kerak anaviga borish uchun. 1,5 milliard pul bor. Yana 8 million kerak. Dang ettiramiz. Yaxshi, da, yana bitta bor kerak. Oxirgi, bu aniq oxirgisi, bolalar. Agar mana shundan chiqib qolsa, lekin aniq comeback qilaman. Aniq 100% comeback qilgan bo'laman. Amich, mumiya ko'ramiz, mumiyada nima chiqar ekan? Mumiyada normal bo'lib chiqmadi. Iltimos, faraon, men uyaltirib qo'yma. Oxirgi yana bitta imkoniyat ber. Ayo, chichib yubordi. Global Foot. Bo'ldi, короче, hamma pulga Amich kuchaytir. Tugatamiz kerak. Hozir. Hozir to'xtab tur. Pullarni yig'ib olay. Давай, qancha? Oy, bulla, bolalar dahshat beradi. Omadim kelib qolganini qarada, bolalar. Mana ikkalasi tushib qolganini. Ochildimi Lucky Block? 5 sekund, 4 sekund tushdi. Yo'q, lekin uni endi unda tushmaydi sanga hech nima. Endi sanga unda hech nima chiqmaydi. Sanga просто omading kelib qoldi, 0.3% ga tushib qoldi bir marta. Mana miyov tushdi. Miyov. 400 dollar. Qani, kuchaytiraman pulingga, bo'l. 1,5 milliarding bor ekan. Kuchaytir. Bolalar, kuchaytiramiz maksimum. 2 milliardga kuchaytiraman. 149 milliard kerak bizga. Yaxshi, narigisini ham kuchaytirib qo'yaman. Bo'ldimi, kuchaytirib bo'ldingmi? Bo'ldi mana. Bo'ldi mana, hamma pulim kuchaytirdim, 5 million pulim qoldi. Да, endi hisoblaymiz, bolalar, Amish zonasini ko'ramiz. Qani? Necha million? 11 million. O, emotsiyalar bilan nima yetdim deb o'ylaysanmi? 9 million bitta beryapti. Nima berasan? Qayerga ketasan? Burchaga turib oldingmi? Nima u? Xat yozaysanmi o'yinga? Mashinaga ekan bu, qayerga ekan. Bola, 15 million 8 ming sekundiga ko'rdilarmi? Bola, men oxirigacha harakat qildim. Yutqizishimni bilib turibman, men harakat qilardim, lekin baribir yutdim, bolalar. Amet chiqdi. Harakatda barakat, короче, bolalar, sizlar ham hech qachon to'xtab qolmanglar. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun hammaga rahmat, короче, tilim aylanmay qolyapti. Kombet itini bo'ldi, chunki iti bo'ldi. Короче, bolalar, hammaga rahmat, hammaga o'tgan ko'rishguncha xayr.